shou biznes va yana shou biznes nega bizni shou biznes bu darajada pulga o'cha nega bunaqa men shu narsaga hayron qolaman nega rejissyorlar kelayotgan aktyorlarni puliga qarab muomala qilishadi nega bunaqa men hayron qolaman nega shu darajada pul muhimmi to'g'ri pul aslida bu dunyoda hamma narsa uchun rol o'ynaydi misol uchun bemor bo'lsang ham puling bo'lsa davolashadi boshqa narsa bo'lsan ham puling bo'lsa hattoki bironta qiz bilan sevishmoqchi bo'lsang ham puling bo'lsa san bilan sevishadi bo'lmasa yo'q bu hayotda hamma narsani insonlar miyasiga yuqtirish olganki puling bo'lsa insonsan puling bo'lmasa yo'q yo'q seni olloh yaratgan sen qanday bo'lishingdan qat'iy nazar baribir insonsan mana bu yuraging urib turibdimi sen hayotda yashayapsanmi sen insonsan lekin biz o'zimizi ongimizni faqatgina pulga o'girib uger, olganmiz pulimiz bo'lsa odammiz bo'lmasa yo'q deb shou biznes ham shu narsaga yapishagan mana shuning uchun ham bizni kinolar hech ham rivojlanmaydi endi hozir chiqyapti kinolarimiz endi endi sekin sekin chiqib boryapti qiziqarli seriallarimiz qiziqarli kinolarimiz lekin baribir chet ellarchalik emas gollivud bilan balvudchalik emas nima uchun bilasizmi nima uchun nima uchun deganda aktyorlarni iqtidori kamdan kamida bor kamdan kamida misol uchun mana bizda iqtidorli aktyorlar shahzod sultonov chiqdi mana yoshlardan yana bir qancha yosh iqtidorli aktyorlar bor ismini bilmayman lekin endi eskilardan misol uchun alisher uzoqov ulug'bek qodirov adiz rajabov e, keyin aktrisalarimizdan <coughs> asal shodiyeva saida rametdova keyin keyin munavvar abdullayeva keyin yana ham yosh ulug'lardan e, erkin komilov murod xullas ko'p aktyorlarimizni ismini bilmayman chunki o'zbek kinosini kam ko'raman lekin alisher uzoqov ulug'bek qodirov o'ynagan kinolarni ko'proq ko'raman chunki ularni misol uchun nimasidir insonni o'ziga jalb qila oladi chunki ularda haqiqatdan iqtidor bor <laughs> lekin bizani rejissyorlar tobbora faqatgina boyni bollarini kinosiga olib chiqyapti nega bunaqa hayronman nima biz odam emasmizmi misol uchun bizda ham iqtidor bor <laughs> ularga qaraganda kuchli ishonishmasa sinab ko'rishsin mani man va'da beraman liбой ta rolini xohlagan rolini man ijro qilib bera olaman man o'zimda sinab bo'lganman chunki kastinglarga borib kelganman